Assalomu alaykum. Python dasturlash tili orqali Android hamda iOS dasturlar yaratish kursimizni birinchi darsiga xush kelibsiz. Demak, bu darsda biz dastlab siz buni uddalaysiz deb nomlangan dastur yaratamiz. Ya'ni u oddiy, eng sodda UI interfeys dastur hisoblanadi. Mana bu yerda faqatgina bir dona matn bor, siz buni uddalaysiz. Agar siz mana shu videorolikni oxirigacha ko'rsangiz va ushbu videorolikda bajarilgan amallarni, amaliy mashg'ulotni siz to'liq bajarsangiz, sizda ham videorolik yakunida mana shunday natija bo'ladi. Ya'ni siz buni uddalaysizmi? Siz buni uddalagan bo'lasiz. Demak, biz boshladik. Ushbu UI dasturni yaratish uchun dastlab bizga o'sha Python interpretatori kerak bo'ladi. Python interpretatorini biz o'sha Google qidiruv tizimiga kiramiz. A Google qidiruv tizimidan python.org saytiga kiramiz va ushbu saytdan download bo'lmaga kiramiz. Bu yerda mana download python 3.11.4 versiyasi turibdi ekan. Ya'ni bu hozirgi vaqtda Pythonning eng so'nggi versiyasi hisoblanadi. Men imkon qadar tavsiya qilaman, har doim kutubxona yoki biror framework o'rganayotgan vaqtingiz yoki qo'llayotgan vaqtingiz imkon qadar harakat qiling eng so'nggi versiyalardan foydalanishga. Demak, biz ham Pythonning eng so'nggi versiyasi 3.11 versiyani yuklab olamiz. Demak, ustiga bosamiz. Mana bizga ushbu versiyani yuklab bermoqda. Va yuklash, hop, yakunlandi. Endi ustiga bosaman buni. Va bizda mana shunday panel ochiladi. Hop, endi mana shu joyda unutmasligingizni tavsiya qiladigan bitta jihatim bor. Mana bu joyda add Python Exitable Path matn ostida mana shu joyga bitta ptichka qo'yamiz. Buni keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Ya'ni aynan nega bu ptichka kerak. Ya'ni mana shuni qo'yaylik, hech bo'lmasa shunga e'tibor bersangiz, hozirga uchun yetarli. Va install now tugmasini bosamiz. Mendan administrator desktop so'radi. Agar sizdan ham so'rasa, dana bo'lsasiz, bu yerda sizga videorolikni ko'rmayotgan bo'lishi mumkin. Demak, men dana bosdim. Ya'ni agar ingliz tilida bo'lsa, agar sizda kompyuteringiz yes deb chiqadi. Shuni yes tugmasini bosamiz. Demak, bizda Python interpretatori kompyuterimizga o'rnatilyapti. O'rnatilish davom etmoqda. Bu o'rnatilish jarayoni kompyuteringizni kuchiga bog'liq, ya'ni kompyuteringiz agar yangi va o'sha oxirgi zamonaviy kompyuter bo'layotgan bo'lsa, sizda tezroq bo'lishi mumkin. Endi biz ushbu hozir Python interpretator kompyuterimizga o'rnatildi. Endi biz uni mana bu joydan pusk orqali kiramiz va step programma ustiga bosamiz. Bu joyda pastga tortsak, agar biz nimani o'sha mishkani roligini pastga aylantirsak, bu yerda Python 3.11 versiyasi turibdi. Demak, ustiga bosamiz va Python 3.11 versiyasini ochamiz. Idle model. Mana bu joyga biz kod yozsak, birdaniga Python uni hisoblab chiqarib beradi. Endi biz dastlab video boshda va'da bergandik, siz bilan birgalikda UI interfeys yaratamiz deb. Demak, endi biz videorolikni ikkinchi qismiga o'tamiz. Ya'ni biz o'sha UI interfeys yaratishga o'tamiz. Demak, UI interfeys yaratishdan oldin biz o'sha UI interfeys yaratuvchi frameworkni kompyuterimizga o'rnatib olishimiz kerak. Bu uchun biz CMD, ya'ni Command Line Interface ga kirib olamiz. Buni ko'pchilik biladi, o'sha dasturlash sohasida kompyuterda xabari borlar. Mana bizga bu panel ochildi. Endi buni sal kattaroq qilaman sizlarga ko'rinish uchun. Endi bu yerga pip install kv yozamiz va enter tugmasini bosamiz. Va menga kv o'sha framework ustanovka bo'lmoqda, ya'ni o'rnatilmoqda. E'tibor beramiz. Xo'p, bu yerda Kiwi Dell 2, Kiwi DevSkills, Kiwi Angel, Kiwi URL, URL Lib, Pipwin 32,
payment kabi kiwi o'zga kerakli bo'lgan, ya'ni o'sha framework ishlash kerak bo'lgan kutubxonalarni ham o'z bilan birga o'rnatmoqda. Va bu o'sha sizning internetingizga bog'liq, o'sha qancha vaqtda o'rnatib bo'lishi yoki qancha kechirib o'rnatishi sababi bu yerda hozir o'rnatish dastur ichidan emas, balki onlayni internetdan o'sha kutubxonani kompyuterimizga yuklayapti. Bu biraz vaqt oladi. Mana bizga o'rnatildi. Mana bu yerga agar sizda ham successful installed kiwi guarded kiwi boshqa mana shunday yozuv chiqqan bo'lsa, demak sizda mana shu kutubxona muvaffaqiyatli o'rnatildi. Demak, bizda keyingi qiladigan ishimiz o'sha siz buni uddalaysiz deb nomlangan dasturni kodini yozish. Demak, yana biz plus minusiga kiramiz va bu yerdan o'sha step programmani bosamiz va Python 3.11 versiyasi va Python IDLE modulga kiramiz. Adashdim, Python modulga kirar ekanmiz. Demak, Python 3.11. Yana adashdim. Python 3.11 kirar ekanmiz. F faylga bosamiz va new faylni bosamiz. Bu yerga endi biz o'sha Kiwi frameworkida yozilgan kodimizni yozamiz. Dastlabki birinchi darsimiz uchun mana shunday tartibda, ya'ni hech qanday qo'shimcha tekst redaktorlardan foydalanamiz. Keyingi darsda esa Visual Studio Code orqali yoki Tableau Text orqali darsimizda davom ettiramiz. Demak, birinchi darsimizda mana shunday oddiy Python o'zini radnoy interpretatordan foydalanib turamiz. Demak, biz mana yangi fayl yaratib oldik. Endi yangi faylni saqlab olishimiz kerak. Buni fayl qismiga bosamiz va save qismiga bosamiz. Endi bizga mana shu faylni qayerga saqlashimizni so'rayapti. Biz rabochiy stolga kiramiz va bu yerda Fortnite Academy degan papka bor. Shuni papkaning pastidan yangi papka ochamiz. Bu uchun mishkan, ya'ni sponchani o'ng tarafini bosib, Saldat va Saldat paneli ichida papka degan panelga bosamiz va video darslar deb papka ochib, unga sahrayn qilamiz va bu joyga yangi yaratayotgan Python faylimizni nomlaymiz. Ya'ni birinchi dars.py. Ya'ni siz ham e'tibor berishingiz kerak, mana shu narsa, mana shu narsani yozishimiz shart. .py belgisini. Ya'ni o'sha faylni nomlagandan so'ng bu sahrayn tugmasini bosamiz. Va biz o'sha mana bu yangi fayl yaratib oldik. Mana bu fayl mana shu joyda turibdi. Mana birinchi dars Python fayl. Endi bu yerga biz Kiwi frameworkida ishlovchi kodni yaratamiz. Demak, birinchida from kiwi.app import app. Ya'ni bu yerda nima deyilmoqda? From dan, ya'ni Kiwi frameworkidan Kiwi frameworkini ichidagi nuqta doim ichida degan ma'noni bildiradi. Ichidagi app faylini faylidan i import qi, ya'ni qabul qi app degan klassni degan ma'nodagi matn yozdik. Buni dasturchilar o'qishda biladi. Ya'ni men sizga hozir o'zim tilimda o'qib berdim. From kiwi nuqta UX nuqta label import label. Endi bu yerda yana shu o'sha Kiwi frameworkidan, Kiwi framework ichidagi UX papkasidan, UX papkasining ichidagi label
faylidan import qilamiz label degan klassni. Endi o'zimiz bu yerda o'sha dasturimiz uchun yangi klass yaratamiz. Klass deymiz main deb nomlaymiz va kaos ochamiz. Bu yerga app'ni yozamiz. Ya'ni biz bu yerda o'sha dasturimizga olib kirib olgan, ya'ni kiwi frontga olib kelgan app'ni yozamiz. Va kaosni yopamiz, 2 nuqta qo'yamiz. Enter tugmasini bosamiz. Enter tugmasini bossam e'tibor bergan bo'lsangiz, kursor bu, ya'ni bir tab oldindan turdi. Ya'ni chiqdi bu tarafga tushdi. Ya'ni bu yerga tushmadi. Sababi Python dasturlash tilida sintaksisi shu tarzda, ya'ni siz ichidagi kodni, ya'ni biror narsa loyiha ichidagi kodni bir marta tab tugmasini bosib yoki 4 marta probel tugmasini bosib yozishingiz kerak. 1 2 3 4 yoki oddigina tab. Dev build. Self self yapamiz. Bu self degan so'zi sababi, ya'ni bu dev degani bu def function funksiya degani, build degan funksiya bor. Bu self degan qiymat berilyapti. Bu self degani mana shu main degan klassga tegishli funksiya degan ma'noni anglatib o'tadi. Endi return. Return, ya'ni ne return bu o'sha funksiya qaytarayotgan qiymatga la label yozamiz. Ya'ni bu label mana bu joyda biz o'sha frameworkdan olib kelgan label klassi. Yozamiz va bu yerga text yozamiz. Teng qilamiz. Bu yerga biz buni uddaladingiz deymiz va undov belgisini qo'yamiz. Ya'ni hayajon gap ma'nosini anglatganligi uchun. Ya'ni siz bu yerga o'zingiz mustaqil ravishda xohlagan matnni yozishingiz mumkin. Shunchaki sizga motivatsiya bo'lish niyatida bo'lish niyatida o'sha siz buni uddaladingiz degan matnni yozdim. Xo'p. Endi esa mana shu loyihamizni ishga tushirish uchun qo'shimcha run funksiyasi bor. Ishga tushirish run funksiyasi bor. O'sha funksiyani yaratamiz, yozamiz. Demak, mana shu kodni endi saqlab qilib olamiz. Yana qaytadan saqlab qilamiz, chunki biz dastlab saqlab qilganda uni fayl ko'rinishida qayergadir saqladik. Endi esa uni shunchaki yangi yozgan kodlarimizni o'sha faylga qaytadan yuklab oldik. Demak, biz mana shu fayl yaratildi. Bu faylni endi yuritamiz. Run tugmasini ustiga bosamiz va run modulda bosamiz. Mana bu yerda dastur yurganini ko'rsatdi va bizga tabriklayman. Siz buni uddaladingiz degan matn chiqdi. Fortuna IT akademiyasi siz bilan birga kursimizni davom ettirdik. E'tiboringiz uchun rahmat.